O'zbekistonda dollar kursi yana tushdi, rubl esa ko'tarildi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. 14-sentabr sanasida O'zbekistonda dollar kursi yana tushdi, rubl esa ko'tarildi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 14-sentabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 10 so'mga arzonlab, 10940 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,94,005 so'mga teng bo'ldi. Euro kursi esa ko'tarilishda davom etdi. Xususan 1 euro 10 so'mga qimmatlab 11121 so'mni tashkil qildi. Unga ko'ra 100 euro 1,112,165 so'mga teng bo'ldi. Va nihoyat Rossiya rubli kursi ko'tarilishda davom etdi. Xususan 1 rubl 1.4 so'mga ko'tarilib, 382 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 182260 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, qadrli kuzatuvchilar, ushbu belgilangan qiymatlar Markaziy bank tomonidan belgilangan bo'lib, sizning Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natishingiz va tijorat banklaridagi pul almashinuvlardan tubdan farq qilishi mumkin. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda, barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.